Navbatdagi savol. Erim homilador paytim taloq berib, so'ng yarashgan. Keyin yana homila paytimda taloq aytgan. 3 taloqni ham berib, so'ng yo'l topib yashadi. So'ng hayz mahalim javobing o'zing bilan dedi. Endi alohida yashayapmiz. Bolalarini ko'rgani kelganda menga pushaymonligini aytadi va tegajoqlik qiladi. Oqibatda men homilador bo'lib qoldim. Bolamiz valadi zino bo'ladimi? Bu homilani oldirib tashlashim yaxshi bo'ladimi? Men boshqaga tegib chiqib, yana erim bilan yarashishni reja qilyapmiz. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Bu savolda ba'zi bir savollar chiqadi. Biz tarafimizdan so'rash kerak bo'lgan narsa. Shuning uchun alohida bir nimaga yozib so'ralinsa yana ham yaxshiroq bo'ladi. Ya'ni hozir men tushunganimcha aytsam, birinchi taloqda homila holatda berdi deyapti, u tushadi bil ittifoq, ya'ni ijmoan tushadi. Ikkinchi taloqda homila holatda berdi, tushadi bu ham. Uchinchida 3 taloq berdi va yo'l topdi deyapsiz. Va o'sha holati savol qolyapti mengaki, o'sha yo'l topganda u taloq qanaqa bo'lgan, qanday holatda bo'lgan? Agar hayz holatda berilgan bo'lsa, hayz holatda demadimmi bu 3-chi taloqda? 3-chi taloqda ham berdi dedi. Balkim yo'l topganda hayz holatda berganligingizni so'ragandir birovdan. Qanday qilib yo'l topdi odam, o'shani bilish kerak. Agar 3-chi taloqda agar yo'l topdi degani, 3-chi taloq tushmadi degani. 3-chi taloq tushmadi degani. Agar tushmadi degan bo'lsa, siz bilan yashab turgan bo'ladi va bu 3-chi taloq tushmagan bo'lsa, demak ikkita taloq bilan yashab turibdi. 3-chisida javobing o'zing bilan degan paytda hayz paytida aytdi deyapti bunda. 3-chisida hayz paytda javobing o'zing bilan degani bu ham tushmaydi. U aniq tushmaydi bu. Keyin u ham taloqsan demabdi, javobing o'zing bilan debdi. Ya'ni bu ham muhtamal gap, niyatiga qaraladi u yerda. Niyati aniq taloq bo'lgan taqdirda ham hayz paytda bo'lgandan keyin bo'ldi tushmaydi u. Keyin u tushmagandan keyin 3-chisiga o'zi yo'l topgan bo'lsa, oxirgi o'sha javobing o'zing bilan degan narsa hayz holatdagisi tushmaydi va mana 3 ta taloqda yo'l topdi deganingiz, agar u qanday yo'l topganini men bilishim kerak o'shani. Agar o'shanda haqiqatan u ham u taloq ham tushmagan deb yo'l topgan bo'lsa, bu farzandlaringiz hozirgi u nikohdan bo'lgan bola hisoblanadi. Bu sizni shar'iy eringiz hisoblanadi, bu erkak. Hech qanaqangi bir hijolat bo'layotgan narsa qolmaydi o'rtada. Chunki agar sizlarning hijolatchiligingiz o'sha oxirgi hayz paytingizda javobing o'zing bilan deganida bo'layotgan bo'lsa, bunda xotirjam bo'ling, bunda taloq tushmaydi. Bu yerda muammo o'sha hali 3 taloq berib qo'ydi va keyin yo'l topib taloq nikohlab oldi deyapsiz-ku, o'sha joyda menda savol bor. Ana shu joyda aniqlashtirishimiz kerak. Agar o'sha joyda kimdandir so'ragandir, u kishi ham ahlinlardan, musulmon kishini holatini biz zinoga emas, musulmon kishini holatini solih, ya'ni yaxshilikka bir burib tushunamiz. U kimdandir so'ragandir, yo'lini bilgandir, ya'ni yo'li bordir uni. Chunki ming xil holat bo'ladi. Birov 3 taloq qilib yuboribdi, keyin halollab yashayapti ekan degan gap bunday mutlaqligicha to'g'ri bo'lavermaydi. Chunki musulmon odam Allohdan qo'rqadi, baribir nikohlatadi, so'raydi, undan bundan boradi, holatini bayon qiladi. Va kimdan so'ragan bo'lsa ham bir ahli ilm odam fatvo bergan bo'lsa, modomiki yo'l bor degan bo'lsa, yashayotgandir, bilmadim men. O'sha holatini so'rashimiz kerak. Lekin oxirgi holatda taloq tushmaydi va shu nimasidan aytish mumkinki, sizni o'sha homila bo'lib qolganingiz bu zinodan bo'lgan deb ayta olmaymiz buni. Homila bo'lgan zinodan deyolmaymiz. Shoshilmang bu narsani, yana bir obdon so'rang, o'sha 3-chi holat taloqning holatini aniqlashtiring. Yoki boshqa domlalardan so'rasangiz ham bo'ladi. O'sha gap 3 ta taloq berib qo'ygan holatida qaytarib yo'l topib nikohlab oldi deyapsiz-ku, o'sha holatni yana qaytadan aniqlashtiring. Agar haqiqatan o'sha shar'iy yo'l bilan bo'lgan bo'lsa, hozirgi homilangizda hech qanday muammo yo'q, vallohu a'lam.